assalomu alaykum men jahongir muhammad ko'zaayni mana olib qo'yib eslatmoqchiman kamina o'zbekiston fuqarosi amerika vatandoshi ya'ni men o'zbekistonni samarqand viloyatida samarqand tumanida tug'ilganman va bu fuqarolikni o'sha yerda yaratgan bergan ya'ni men tug'ilishim bilan o'zbekistonning fuqarosi vatandoshi bo'lganman shuning uchun ham ba'zilar amerika fuqarosi nima uchun bizni mamlakatga aralashadi u bu deydi demakki mana birinchi asosiy sababi shu bundan keyin ham har doim aralashamiz ikkinchisi ma'naviy haqqim borligi ya'ni o'zbekiston mustaqilligining g'ishtini qo'yganlardan biriman buning uchun ham shu mamlakat da issiq bo'lsa uning tafti menga yetadi sovuq bo'lsa men ham qaltirayman va ha? u yerda bo'layotgan voqealarga munosabat bildiraman mana bugun facebookda bir yigit e, qiziq bir savol qo'yibdi mirziyayev ketsa ketarmikan lekin ketganda nima bo'larkan degan savol qo'ygan va bu katta muhokamaga sabab bo'ldi men ham o'z fikrimni yozib qo'ydim boshqalar ham fikrlarini yozgan va nihoyatda ko'p odam salbiy fikr yozgan keyingi paytlarda mana shunday savollar shunga o'xshagan savollar qo'yilsa salbiy fikrlar ko'p yozilyapti bu endi mamlakat ichidan e, bo'layotgan kontr hujumlariga qaramasdan mamlakat ichida tuzilgan yangi yangi tadqiqot institutlaridan yozilayotganlarga qaramasdan bu boyagi yozganlarni olib ketib maxsus tarbiyalash yoki hadyalar berish mukofotlar berishlarga qaramasdan ham mana shunday salbiy munosabat nihoyatda ko'p bo'lmoqda bu albatta tashvishli hol ilgari xabaringiz bor E, bir paytlar men aytgan edim mirziyoyev uch to'rtta muhim ishlarni amalga oshirmasa xalqda mana shunday e, fikrlarni kuchayib borishiga olib keladi deb shulardan birinchisi karimov siyosatiga baho bermadi mana bugunga kelib ana endi karimov siyosatining toshi mirziyoyevni yelkasiga osildi odamlar endi shunday bo'lyaptiki qarang dunyo diktator deb tan olgan odam o'zbekistonni shuncha narsasini o'g'irlab ketgan bola chaqasi dunyoga sochib yuborgan odam inson huquqlarini oyoq osti qilgan yer bilan yakson qilgan jasliqni shunday qon konga aylantirgan mana shunaqangi bir odam o'zbekistonni butun boyliklarini faqat bir to'da odamga bo'lib bergan odam bugun mirziyoyevga nisbatan yaxshi deyilyapti allaqachon shunday b yozishgan mana bugun men o'qidim bir nechtasini ular aytyaptiki eski doda hozirgidan ming marta yaxshi edi deyapti ko'rdingizmi vaqtida temirni issig'ida bosish kerak edi siyosat xatoligini aytish kerak edi va bu siyosatga yo'l qo'yganlarni bunday inner sеркл deydi o'z atrofida saqlab o'tirmasdan uzoqlashish kerak edi shundagina mana shunday bir hozirgi yuksalib kelayotgan qora bir tog' yelkaga minib olmas edi mana bu birinchisi endi mirziyoyevni ikkinchi gap Mirziyev aytgan ediki bajarsam bajaraman bajarmasam ketaman Bu naqi gaplar juda ham nozik odamlar ko'p narsani unutishi mumkin shuni unutmaydi masalan islom karimovni 6 oyda ya'ni avgustgacha vo qilaman degan gapini hozirgacha hamma eslaydi Demak, ki shu nuqtai nazardan kelib chiqsak Mirziyevni bu gapini ham hamma eslaydi endi albatta Mirziyev anchagina ishlar ham qildi buni ta'kidlash kerak bir qancha o'sha e, biz istagan ishlarni ham qildi masalan do'stlar bilan chegaralarni ochilishi turk dunyosiga qaytishimiz e, e, til jarayoni bo'yicha tashlanayotgan odimlar mana shunga o'xshagan bunday sanasak besh oltita narsa kelib chiqadi endi ba'zi odamlar mana shu narsani siz shu ishlarni qildingiz deyapti u ham ishonyapti lekin odamlar bugun ishlamayapti oldingisidan ham ishlamayapti degan fikrga kelyapti chunki sharoit og'irlashib boryapti sharoit og'irlashib borgandan keyin butun kaltak birinchi rahbarni bo'yniga borib uriladi uchinchisi endi bu yerda butun dunyoga kelgan mana bu pandemiya pandemiya sharoitida har qanday mas'uliyat birinchi rahbarga tushadi o'zbekistonda endi pandemiya boshida mahkam olindi mana keyinchalik kelib qo'yib yuborilgan bir, bir holatga keldi qancha odam o'lganligini bugun hech kim bilmaydi aniq raqamlar yo'q kasalxonalarda nimalar bo'lyapti nimalar qo'yyapti aniq bir narsa yo'q masalan e, falon kunga shuncha odam bo'lishi mumkin falon oyga shuncha odam bo'lishi mumkin falon oyga shunchasi o'ladida shunchasi davolanadida degan narsalar ham yo'q shunga qarab biz falon joydan buni sotib olamiz buni sotib olamiz ana uni sotib olamiz shu Şu o'limni shunchaga kamaytiramiz degan hatto bir analizlar ham yo'qda shularni ham ko'rmayapmiz bo'lsa allaqachon e, matbuotda chiqar edi demakki mana shu koronavirusdagi asabiylik judolik anglashilmovchilik og'ir azoblar hammasi yana kelib birinchini yelkasiga tushadi ko'rdingizmi mana ketma ket mana shunday hisoblab kelaversak agar nihoyatda ko'p masalalar bor katta katta qurilishlar boshlandi lekin kichkina qurilishlar muhim edi ularga e'tibor qilinmadi maktablar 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 dedik ammo sitylarga o'tib ketdik maktablarda yana o'sha qishloq maktablarida tap etsa qarasangiz chiyon tushyapti tepadan mana shunaqa maktablar ular filial deyishyapti filial bo'lgani de ma bilan maktabni filiali ham maktabmi o'sha yerda bolalar ilm oladimi endi yani buni aniq qilib berilmadida shu maktablar ta'lim vazirliginikimi yoki hokimlarnikimi endi yani so'raydigan odam yo'q ta'lim vazirdan so'rasangiz hokimlarniki deydi hokimlardan so'rasangiz ta'lim vazirlariniki deydi mana qolaversa undan keyin mana hokimlarga berib qo'yilgan vakolatlar odamlar bundan norozi bo'ldi chunki hokimlar suiiste'mol qildilar prezident bergan vakolatni ishonchni suiiste'mol qildilar mana mana shular hammasi agar to'planib kelsa bir yerga boyagi sudlar prokuratura korrupsiya shular to'planib kelsa bir yerga odamlardagi norozilik ko'payganini ko'ramiz chunki prezident aytdiki har bir sohaga aytdiki o'zingni sohangni rivojlantirish uchun hujjatlarni olib kelasan dedi biriga ikki oy biriga uch oy biriga to'rt oy vaqt berdi ular olib keldi va prezidentni qaramasdan qo'l qo'yib bergani tezda ayon bo'lib qoldi agar prezident vaqt topib ularga qaraganda edi bu melisani bolasiga imtiyozli o'qishga kirish nima uchun kerak bu tamojnyani bolasiga nima uchun kerak uni o'rniga anavi dehqonni bolasiga yoki boshqasini bolasiga beraylik ular ko'tarilsin degan gapni aytardi shunday gap mirziyoyevdan chiqardi demakki o'sha nazorat yo'q u o'zi ko'radi qo'l qo'yib berdimi o'tib ketdimi uyo ketdi boshqa birov atrofdagilar qiziqmaydi masalan agar bugun demokratik erkin saylovlar bo'lsa mana shu hozir men aytganlarni har biri o'n foizdan kesardi an hisoblab chiqing qancha ovoz qolardi u yerda demakki bu narsa mirziyoyevni o'ylatishi kerak to'g'ri bizda saylov azaldan erkin bo'lmagan hokimlar o'sha yerda hammasini to'g'irlab tepaga yoqadigan qilib tayyorlab beradi ammo lekin prezident uchun boyagi yigirmata hokimni to'plab kelgan qog'ozi emas xalqning fikri muhim bu insonning mana bu yeri yonib turadi u xalqni oldiga kelganda bilib turadi shu odamlar menga ovoz bermagan deydi lekin bir erkin ovoz olish uchun ham harakat qilish kerak xalqni oldiga ke chiqish kerak mana bugungacha jurnalistlar bilan uchrashuv bo'lmadi jurnalistlarni savollariga javob berish kerak hech qo'rqmaslik kerak yaxshi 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 savollarga yaxshilab javob beraverish kerak mana unda odamlar ishonadi ha deb selektor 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 qilib kimlarni daftariga yozib yozib olib ketadi katta shu narigisi ham borib majlis qiladi ana anu ham borib majlis qiladi oqibatda kimdir uyini boy berib qo'yadi o'zini yoqib yuboradi kimdir yuraki xasta bo'lib o'ladi kimdir yana boshqa kasalliklardan o'ladi kimdir tahqirlanib tahqirlanib borey deb ketib qoladi o'zbekistondan ketishlarning asosiy asosiy sababi mana shu ularga bir nonini topib beradigan ishxonalar qurilmadi qurilayotgandir qayerlardadir ammo lekin ommaviy ravishda işte. qurish imkoniyatlari bor edi shu narsa qilinmadi turizmga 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 deb pulni hammasi tashlandi ammo lekin turizm turizmga ketdi mana bu buyoqda odamlar qiyin ahvolda haligacha to'rt yildan buyon ularni elektr gazi hal bo'lgani yo'q vaholanki gazni bugun ikkita oladigan yirik mamlakat olmayman deb turibdi ya'ni gaz o'zimizga qolsa bemalol yetib ortib ketadigan darajada mana shularni o'ylab kelib turib erkin saylovlarga qo'yiladigan bo'lsa mirziyoyevni vaziyati og'ir bo'lib qoladi endi sovet davrida nomenklatura degan narsa bo'lgan maalan shu birinchi rahbar da, o'rniga yana ikkita rahbarni yozib qo'yilgan maxsus seyfda nomini biror narsa bo'lib qoladi tasodifan bir narsa bo'lib qoladi yoki favqulodda ishdan işte, olinadi bir nima bo'lganda uni o'rniga tayyorlangan odam kim mana shunday narsa keyin o'zbekistonga ham ko'chdi bu narsa o'sha maxsus xizmatlar judayam mahkam ishlaydi bu masalada shu kim kelishini tayyorlanadigan odamni butun hammasini nima qilishadi kechagi izohlarda birida qiziq narsani o'qidim keyin men ham shu bordagi fikrimni ham yozdim bir yigit bir joyda yozyaptiki nomenklaturada o'zgarish bo'lgan u yerga prezidentga favqulodda holatda bir narsa bo'lib qolsa uning o'rniga uchta viloyatda bugunga qadar hokimlik qilgan erkinjon turdimov nomzodi qo'yilgan undan keyin ikkinchi qilib abdulla aripov nomzodi qo'yilgan yani men tushundim erkinjon turdimov qo'yilganligi doim asosan sha birinchilikka shu vodiy zarafshon vodiysi tomondan odam tanlanadida shu nuqtai nazardan harholda navoiydan erkinjon turdimov ancha mashhur xalqni ishida ham obro' e'tiborga qozongan ko'p harakatlar qilyapti bir nimalarni o'zgartiraman deb ba'zan endi qovun tushiryapti ba'zan lekin qovun tushirishlari ham foyda chunki yomon targ'ibot ham yaxshi targ'ibotga xizmat qiladi va demakki erkinjon turdimov o'sha bo'lajak prezident ana shu nuqtai nazardan olib hozir erkin saylovlar bo'lib qolsa bitta partiya darrov erkinjon turdinovni nomzodini ko'rsatadida u saylanadi alixo'ja valixo'ja mana shu nuqtai nazardan balki balki ko'p narsani o'ylab ko'rishga to'g'ri kelishi ham mumkin mirziyoyev bilan turdimovni solishtirib ko'rish kerak qani qaysi biri boshqa nima shunga qarab harakat qilish kerak endi qolaversa mana e, mirziyoyevni shu e, narsalarni o'ylamayapti deyolmaymanm o'ylayapti u ham inson inson bo'lganda ham ko'pni ko'rgan inson o'ylayapti shularni hammasini ha, o'ylayapti o'ylamayotganida edi yangi siyosiy partiyalarga yo'l berardi ana shu partiyalarni biri bilan bo'lib xalq tomonga o'tib ketib bayroqni ko'tarib ketardi va anavi karimovni komandasidan voz kechardi ana keyin korrupsiyaga qarshi kurash boshlanardi hozir korrupsiyaga qarshi kurash bo'lmaydi korrupsiya bu, bu karimovning komandasi karimovni komandasini hukumatdan chetlashtirmasdan turib unga qarshi kurash afandini hangomasiga aylanib qoladi demak endi o'zbekiston sharoitidan o'zbek xalqining bugungi yetib kelgan nuqtasidan mentalitetdan chiqib kelsak keyingi saylovda mirziyoyev saylanadi agar hech narsa bo'lmasa hech narsa bo'lmasin xudo saqlasin uzoq uzoq yashasin ammo favqulodda inson bu favqulodda holatda bir narsa bo'ladigan bo'lsa turdimov keladi o'rniga lekin e, mirziyoyevni niyati shu oxirigacha e, boshqarish har safar aytadi bir niyatim qolib ketdi shuni ham amalga oshiray deydi uni darrov taxlab berishadi chunki mirziyoyevga yoqadigan ishlarni taxlaydigan odamlar ko'p mana yaqinginada o'qidingiz samarqandda e, ikkita hokimni nomi abadiylashtirildi barnoyev buxoroda ishlagan samarqandda ham ishlagan keyin e, azamjon degani hatto shuni men yaxshi tanimayman ham e, bir keldiyu keyin chechenlarga qurol sotgan deb qanchadir e, yerda ham sotgan falon deb o'n besh yilga qamalib ketdi qamoqdan chiqib kelgandan keyin apal tapal e, mirziyoyevni ko'rsatmasi bilan oqlanib yana kattaqo'rg'onga hokim qilib etib qo'yildi u nimasi bor edi nima karomat ko'rsatdi samarqandga uni bilmayman barnoye haqida ham shunday deb yozishyapti şey ammo lekin bu e, masalan turdimovning xarakteridan kelib chiqadi samarqand viloyat kengashini raisi baribir hozir turdimov turdimov bir imo ishora qilgan deputatlar keyin ura ura qilib men o'ylayman jada katta bahslar ham yuritgan bo'lsalar kerak bularni nomiga ko'chalarni berganlar demak bu yerda albatta men darhol o'zimni aytgan gapim bilan bu gapni yo'qqa chiqaradiganlar bo'ladi chunki men aytganman bu koronavirus covid bilan o'lganlar shahid mansabiga teng odamlar deganman shu nuqtai nazardan qarasak bu ikki nomzod shahid maqomidagi demak agar ular shahid maqomidagi bo'lsa erkinjon turdinovga yana bitta taklifim bor mana nyu yorkda rustam samarqandiy degan yigit vafot qildi hozir hozirni qabrini o'zbekistonga olib borishdi bu haqiqatdan o'zbek san'atini dunyoga yoydi bugun rustam samarqandiy desa shu o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan hofiz siz o'zingiz ham eshitgansiz vaqtida mana shuni ham nomini abadiylashtirsangiz boyagi ish har holda yaxshi bo'ladi chunki boyagi ikkita odam mirziyoyevga yoqish uchun qilingan chunki ular mirziyoyevni kadrlari bo'lishgan mana bunday yoniga shunday paytda bitta bunday odamni ham qo'shib qo'ying agar yana ham e, boyagi ishingizni bunday o'rtmoqchi bo'lsangiz vladimir nikolayevich qodirovni qo'shing samarqandni eng buyuk e, hokimlaridan bo'lgan bolalar uyida katta bo'lgan ruscha nom berishgan ammo lekin samarqandga kelib adolat nimaligini haqiqat nimaligini ko'rsatib ketgan bugungacha samarqandliklar qodirov desa haligacha eslaydilar ana yani shu ishlarni qilsangiz balki boyagi yo'lingizda yana ham tezlashib ketishingiz mumkin toshkentga qarab xullas mirziyoyevdan boshlab mana bo'lajak mirziyoyev masalasiga o'tdik turdinov masalasiga turdiyovga ham oq yo'l e, tilaymiz mana shu e, tepaga qarab ketishlarida mirziyoyevga ke, pastga qarab ketishlarida to'xtashlarini tilaymiz judayam pastga ketilyapti aytilgan so'zlar bajarilmayapti qarorlar bajarilmayapti rahbarlar oddiy odamlarni so'ksa bitta uzr bilan qutulib qolayapti oddiy ozar odam bitta rahbarga bir og'iz qattiqroq so'z aytsa o'n besh sutka qamalib chiqyapti militsiyalar odamlarni tahqirlayapti sudlar shu ahvolda agar mana shularni hammasidan xulosa chiqarib olsalar u kishi ham orqaga qarab yana yo'lga qaytib oladilar demak o'zbekistondagi mana vaziyat mana shu bugun bir facebookdagi bahsdan kelib chiqib sizlarga gapirib berdim sog' bo'linglar salomat bo'linglar men jahongir muhammad e'tiboringiz uchun rahmat har kun boringiz bo'lsin xudo yoringiz bo'lsin xayr